Akalar, bitta zo'r elektromobil ko'rsataman. Narxi ham arzon, yili ham yangi. Yuan Up 2025-yildan haydalgan, 2024-yil chiqqan salondan. Xo'p, 4 oymi где-то haydabdilar. Пробег i endi 6000 kilometr bo'libdi, ko'rishingiz mumkin. Состояние si yengidek holatda bo'lib turibdi. Hech qanaqa texnik ish yo'q. Запас ход lari 401 kilometr. Xo'p, akalar, ko'chada zaryadka qilsanglar, где-то bir 100 ming so'mga to'ladi. 300 tadan 350 tagacha yuradi. Где-то bir 4 kun, 5 kun haydaysizlar deganida bu. Xo'p, ayollarimizga ham zo'r variant olib bersanglar agar nima наворот kerak desanglar, hammasidan bor. Hozir man sizlarga salonlarni ko'rsataman. Salonlari ham juda ham chiroyli ishlangan. Narxi ham arzon. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, обшивка larni qirilib, chizilib ketmagan, yengidek holatda bo'lib turibdi. Сиденья lari ham, yani 6000 kilometr yurgan mashina yangi bo'lmay nima bo'lsin. Bu yoqda торпедка lari, bu yoqda monitor, слепой zona, hop, бесключевой доступ. Hamma наворот i bor, xudo xohlasa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Климат-контроль, круиз-контроль hammasidan bor. Balonlari ham yangi bo'lib turibdi. Egalar nomerini pastda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Bizni bu mashinamizni sizlarga 18,5 mingga berib yuboramiz.